12-sentyabr yakshanba kuni kutilayotgan ob-havo haqida ma'lumot berildi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. O'zbekistonning 12 viloyatida qanday ob-havo kuzatilayotganini bizning kanalimizda bilib olishingiz mumkin. Agarda kanalimizda mehmon bo'lsangiz, podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ying va video barchaga yetib borishligi uchun like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Ekran oldiga yaqinroq joylashib oling, unda biz videoni boshladik. Gidrometeorologiya xizmati bugun O'zbekistonda qanday ob-havo kuzatilishini ma'lum qildi. Toshkent shahrida kunduzi 28-30 daraja iliq bo'ladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida kunduzi 23-28 daraja bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida kunduzi 25-30 daraja bo'ladi. Toshkent, Samarqand, Jizzax va Sirdaryo viloyatlarida kunduzi 25-30 daraja bo'ladi. Qashqadaryo, Surxondaryo viloyatlarida kunduzi 30-35 daraja bo'ladi. Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Kunduzi 23-28 daraja bo'ladi. Respublikaning tog'li hududlarida havo biroz bulutli bo'ladi, ba'zi joylarda o'zgarib turadi. Ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Kunduzi 15-20 daraja iliq bo'ladi deyiladi xabarda.